Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ama ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem azizler, Sahih-ül Bukhari 3267. hadis. An Abi Vailin kâle, kîle li Usâmete, lev eteyte fulânen fekellemtehu, kâle, innekum leterevne enni la ukellimuhu illa usmi'ukum. إني أكلمه في السر دون أن أفتح بابا لا أكون أول من فتحه ولا أقول لرجل أن كان علي أميرا إنه خير الناس بعد شيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا وما سمعته يقول قال سمعته يقول يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أكتافه في النار فيدور كما يدور الحمار برحاه فيجتمع أهل النار عليه فيقولون أي فلان ما شأنك أليس كنت تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر قال كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه وأنهاكم عن المنكر وآتيه أشبو حديث أبو وائل دان روايات قلنادة بوزات اعتدلاركي أسامة اعتدلديكي falanchaga borib gaplashsang deb aytildi. Bu o'rinda Hazrati Usmon radhiyallohu anhu nazarda tutilyapti. Usomaga kelib otlarini aytmadi-yu, falancha deb Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ni nazarda tutib, shu bilan borib gaplashsang deyildi. Shunda Usmon radhiyallohu anhu aytdilarki, sizlar men u bilan gaplashadigan bo'lsam, sizlarga eshittiraman deb o'ylaysizmi? Dedilar. Va yana gaplarida davom etib aytdilarki, men u bilan fitna eshigini ochmasdan sir holatda gaplashganman. To'inki fitna eshigini avval ochgan kishi bo'lib qolmasligim uchun, dedilar. Yana Usama radhiyallohu anhu so'zlarida davom etib aytadilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bir narsani eshitganimdan keyin o'zimni amirim bo'lgani uchun yoki o'zimni amirim bo'lsa ham bu insonlarning yaxshisi deya olmayman, dedilar. Shunda Usoma radhiyallohu anhudan Rasulullohdan nimani eshitgansan deb so'rashdi. Shunda aytilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan shuni eshitganmanki, qiyomat kunida bir kishi keltiriladi va do'zaxga uloqtiriladi. Shunda uni qornidan ichak chavoqlari otilib chiqadi. Haligi inson go'yoki eshak tigirmonni atrofida aylangani kabi shu ichak chavoqlari atrofida aylanib qoladi. Shunda do'zax ahllari jamlanib kelib, "Ey faloncha, senga nima bo'ldi? Sen bizlarni yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarmasmiding?" Haligi inson aytadiki, "Ha. Yaxshilikka buyurardim-u, o'zim amal qilmasdim. Yomonlikdan qaytarardim-u, yomonlikni o'zim qilardim", dedi. Demak, bu hadisda Hazrati Usama radhiyallohu anhu xavfu xatarga tushganlar. Va bu hadisni sahobalar so'raganda o'zlari aytib berganlar. Azizlar, bir narsani yaxshi tushunib olishligimiz kerak. Dunyoda mo'min bandalar ko'p. Ahli ilmlari ham bor, ilmsizlari ham bor, o'rta darajadagilar ham bor. Odamlarni yaxshilikka buyuraveradi, yomonlikdan qaytaraveradi-yu, lekin o'zlari bunga amal qilmaydi. Beamal amru ma'ruf nahi munkar qilguvchi bo'lishlikdan Alloh taolo hammamizga panoh bersin. Inson o'zi buyurib amal qilmasa, o'zi qaytarib undan qaytmaydigan bo'lsa, shu insonning qiyomatdagi ahvolini janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bayon qildilar. Qarang, do'zaxga uloqtirilganda ichak chavoqlari chiqib ketadi. Alloh taolo hammamizni amri ma'ruf nahi munkar qilsak, o'zimiz ham amal qiladiganlardan bo'lishlikka muyassar aylasin. Alloh sharmanda qilmasin. Alloh taolo o'zi lutfi karami ila amri ma'ruf qilib nahi munkar qilib unga amal qilishlik
saodatini ham hammamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.